Mana shu davrani kuzatib o'tirar ekanman, bu yerda juda ham ruhiy diagnostika qilmaymiz, bilasizlar. Ruhiy baland insonlar o'tiribdi. Men juda ham tabriklayman bu ayollarni. Juda ham tabriklayman. Har biringiz javobgarlikni o'z zimmangizga olgan qora ko'zlar. Sizlar shunchaki bu dunyoga kelmagansizlar. Sizlar butun dunyolaringizni, olamlaringizni markazidagi haqiqiy boshqaruvchisizlar. Men shuni sizlarda ko'rdim. Endi yana bir narsani aytaman. Men bu yerda bo'lishim kerak bo'lmagan holat bo'ldi. Kecha ertalab menda shunaqa holat bo'ldi. Munisa dedim, men shunaqa xohlayapman dedim. Lekin dedim, kechqurun turmush o'rtog'im keladi, men pul topib kelsam, senga to'lov qilaman deb aytdi dedim. Yubiley qildim otam uchun, juda ham men bormi, anaqa qilardim, o'shancha ozgina menda shu holat, kriminal holat bo'ldi. Men hayron qoldim, bu Allohning mo'jizasi. Bugun ertalabgacha men ichimdan shunaqa g'alayon ketyapti. Onlayn topshirdim. Munisa umuman joyi yo'q dedi. Opa jonim joyi yo'q dedi. Men aytdim, menga sertifikat kerak emas. Menga joy kerak emas. Men tikka tursam bo'ldi dedim. Muhimi kirish shu joyga dedi. Men kirib tikka turib shu kuzatsam bo'ldi dedim. Menga hech narsa faqat kuzataman dedim. Deganimda haligi Munisa ham ilojim yo'q dedi. Bugun ertalab mana nuli faropam duo qiling, nuli faroqqa iltimos keling, ikkalamiz nima guvohlik qilaylik. Ertalabdan Munisaga telefon qildilar, tushganlar, iltimos mani bitta kursdoshim bor, man chiqdim, yordam bering, bitta joy top bering desam, kimdir admin qilib qopdida ke borolmayman deb. Soat 11 soat guvohlik man shunaqa xursand bo'ldim, voy voy. Shunaqa mazza qildim, shu zahot 300 ming to'ladim turmush o'rtog'imni. Shunaqa duo qildim, siz milliardersiz. Siz men uchun orzularim ushaltiryapti, milliarder. Ana, yuqorida men uchun joylarini band qildilar, qari. Yana xotin o'chirilgan, meni familiya ismi kiritilib turuvchiga. Yana da. Kino haqida gap ketdi-da hozir. Kino haqida gap ketdi-da. Men balkim ayollarga kerakdi. Hammamizga men taklif qilaman. Toki tirik ekanmiz degan kino. Toki tirik ekanman u indiski. Biz AQShni ko'ramiz. Toki tirik ekanmiz ikkita qariya. Olamdan o'tishidan oldin 6 oy muddati qoladi qariyalar. Rak bo'ladi miya. O'zlari uchun yashashni tanlaydi va o'zlari uchun mazza qilib o'sha 6 oy yashashni tanlaydi. Misrga borganida shunday 7 ta o'sha mo'jizani ko'rib chiqqanida, mana shu misrliklarning bir odati bor ekan dedi. Ular narigi dunyoda dedi. Jannatga kirishidan oldin ikkita savol berar ekan dedi. Mana shu ikkita savolning javobi ularni jannatga kirish kirmasligini aniqlar ekan dedi. Shundan yonidagi sheriga aytyapti, nima savol ekan? U aytyapti, sizga berilgan mana shu go'zal hayotdan biron marta chin dildan quvona olganmisiz? Zavqlana olganmisiz? Bu birinchi savol. Buning javobi har kuni ichida. Ikkinchi savol nima dedi? Bu juda ham menga yoqdi. Men qalbim juda mazza qildi. Ikkinchi savol. Mana shu sizga berilgan hayotda biror marta kimnidir boshqalarni biror marta xursand qila olganmisiz dedi. Nima deb o'ylaysizlar, arziydimi bu savol? Ustoz, mazza qilyapman, mana his qilyapman, juda katta energiyani his qilyapman. Ilohim, shuncha g'oliblar poliyasidasiz, avrasidasiz albatta. Men mana shu fursatdan foydalanib iltimos qilardim, mana shuncha guvohlar oldida bitta menga bitta bir pataxa qilib olasiz. Hammangizga fotka albatta, hammangiz